Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun sizlar bilan juda ham muhim va dolzarb bo'lgan mavzuda gaplashmoqchiman. Xalq orasida, nafaqat xalq orasida, balki mutaxassislar, psixologlar, vrachlar orasida shunday gap yuradi. Barcha kasalliklar asabdan. Barcha kasalliklarimizni kelib chiqish sababi bu me'yoridan ortiq asabiyligimizda deyishadi. Haqiqatda shundaymi? Haqiqatdan ham barcha kasalliklarimiz asabdanmi? Bugungi video dasturimiz orqali aynan mana shu mavzuga uzil kesil nuqta qo'yishga harakat qilaman. Agar qisqacha yondashadigan bo'lsa, ya'ni qisqacha bu savolga javob beradigan bo'lsak, men qisman barcha kasalliklar asabdan degan fikrga qo'shilaman. Lekin shu bilan birgalikda men qisman qo'shilmayman. Bugungi video dasturimizni oxirigacha diqqat e'tibor bilan ko'ringlar va shu savolga o'zlaring uchun uzil va kesil nuqta qo'yasizlar. Birinchidan biz tushunishimiz kerakki, ya'ni bizni tanamizda shakllanadigan kasalliklar, turli xil kasalliklar bu aynan bizni asabiyligimiz bilan bog'liq ekanligini ko'rsatib beruvchi hech qanday tadqiqot mavjud emas. Hech qanday ilmiy tadqiqot o'tkazib, aynan mana shu kasallik, misol deylik, yazva kasalligi yoki yurak qon tomir kasalliklari aynan insonning asabiyligi bilan 100% bog'liq deydigan korrelyatsiya ko'rsatib berilmagan. Bunday ilmiy tadqiqot mavjud emas. Bu taxmin, ya'ni teoriya. Mana misol insonda bir qanaqadir kasallik shakllanadigan bo'lsa, shu kasallikni keltirib chiqargan omillar, ya'ni faktorlarga biz e'tibor qaratamiz. Ya'ni vrachlar, mutaxassislar ko'proq e'tibor qaratishadi. Bu nosog'lom ovqatlanish, bu ortiqcha vazn, alkogol, tamaki iste'mol qilish, ko'p stresslar, asabiylik, boshqa faktorlar, ya'ni genetik faktorlar bor. Xuddi shunga o'xshash faktorlardan biri xolos bu. Ya'ni bizdagi bir shakllangan kasallikni sababi asabiylik deydigani bu prosta teoriya, ya'ni faktorlardan biri. Hech qanday ilmiy tadqiqot orqali bizga isbotlab berilgan, ya'ni научно deymiz, ilmiy o'sha tadqiqot mavjud emas. Shundan kelib chiqib, biz bu gaplar, ya'ni 100% to'g'ri emasligiga ishonch hosil qilishimiz kerak. Bu gaplarda jon bor, jon yo'q demoqchi emasman. Jon bor, men tushuntirib beraman video davomida. Lekin to'g'ridan to'g'ri bizda shakllanadigan kasalliklarni sababi bu bizni asabiyligimiz degan tadqiqot mavjud emas. Albatta, mana auditoriyam, ya'ni bizning kanalimiz auditoriyasi, bilasizlar, aynan asab tizimi hamda ruhiyat bilan bog'liq kichik turdagi ruhiy kasalliklardan aziyat chekayotgan insonlar. Ya'ni bir so'z bilan aytganda, ularni asab tizimi bilan bog'liq muammolari mavjud. Va aynan o'sha nevrotik hamda depressiv buzilishga ega bo'lgan, xavotirga to'la insonlar bunday gaplarni eshitgan vaqtda, ya'ni barcha kasalliklar asabdan deydigan gapni eshitishgan vaqtda ularda xavotir harorati undan battar 2 karra ko'payadi va ular mana shu holatda ketaversam, mana shu xavotir, qo'rquv, ya'ni asab tizimi muammolari bilan ketaversam, ya'ni menda qandaydir kasallik shakllanadi deb o'ylashadi. Aslini olganda unday emas. Buni isbotlab beruvchi bir tadqiqot haqida sizlarga gapirib bermoqchiman. Ya'ni nevrozlar klinikasida, Bexterev nomidagi nevrozlar klinikasida 9-chi atdeleniya, krizisni atdeleniya nevrozovda shunday tadqiqot o'tkazishgan 2000-chi yillar boshlanishida adashmasam. Ya'ni 25 yil muqaddam nevrozlar atdeleniyasida yotib, krizisni atdeleniyada juda kuchli nevroz, kimdir sog'liq borasida o'ta kuchli xavotir, kimdadir fobiyalar, kimdadir yopishqoq fikrlar, kimdadir depressiv buzilishlar, kimdadir o'sha o'ziga va atrofdakilarga zarar yetkazib qo'yish haqidagi yopishqoq fikrlar, kimdadir vegetativ simptomlar, kimdadir kardionevroz, kimdadir o'sha ya'ni yurak nevrozi deb ataymiz. Bugungi kunda yo'q bu narsa albatta. Kimdadir oshqozon va ichak nevrozi, kimdadir teri bilan bog'liq nevrotik muammolar bilan, ya'ni aynan o'sha krizisni atdeleniyada yotishgan. Va 25 yil muqaddam aynan mana shu 9-chi atdeleniya, krizisni atdeleniya nevrozovda yotib davolangan insonlarni 25 yildan keyin topishyapti va ular bilan, ya'ni qisqa intervyu o'tkazishyapti. Va 25 yil muqaddam krizisni atdeleniya nevrozovda, misol, yurak qon tomiri kasalliklaridan qo'rqqan va yurak qon tomiri sohasi bilan bog'liq shikoyatlarga ega bo'lgan insonlarni hech biri, ya'ni kardionevroz tashxisi bilan yotgan insonlarning hech biri 25 yildan keyin yurak va qon tomir kasalliklaridan, ya'ni kasallanmagan. Oshqozon va ichak faoliyati bilan bog'liq funksional buzilishlar, ya'ni aynan mana shu asab tizimi bilan bog'liq bo'ladigan, nevrozlar bilan bog'liq bo'ladigan buzilishlar bilan 25 yil muqaddam yotib davolangan insonlarning hech biri oshqozon va ichak haqiqiy kasalliklariga chalinishmagan. Yaz va boshqa, ya'ni gastrit, boshqa kasalliklar.
hech qanday ya'ni yopishqoq fikrlardan aziyat chekib, bugun o'zimni o'ldirib qo'yaman, bugun atrofdagilarga zarar yetkazib qo'yaman, bugun sharmanda bo'lib qolaman, bugun nazoratimni yo'qotib qo'yaman degan insonlar yoki aqldan ozib qolaman deydigan insonlar hech biri aqldan ozib qolgani yo'q, hech biri o'ziga va atrofdagilarga zarar yetkazgani yo'q. Va shunday xulosaga kelishdi. Albatta bu ham teoriya. Shunday xulosaga kelishdiki, ya'ni nevrozlar, ya'ni asab tizimi bilan bog'liq muammolar aslini olganda insonlarni kasallikka yetaklamaydi. Va naabarot, ya'ni aynan nevrotik buzilishga ega bo'lgan, funksional turli xil buzilishlarga ega bo'lgan, ya'ni tana kasalligi bilan bog'liq emas, aynan asab tizimi bilan bog'liq bo'ladigan tanasidagi turli xil simptomlar, ruhiyatida turli xil, ya'ni shunday yomon fikrlar, xavotir, qo'rquv va fobiyalarga ega bo'lgan insonlar haqiqiy kasalliklarga chalinish ehtimoli kamroq bo'lar ekan va ular haqiqiy kasalliklarga chalinishi kamroq uchrar ekan. Va shundan kelib chiqib bizda shunday teoriya paydo bo'ldiki, ya'ni aslini olganda nevrozlar bu bizni kasallikka yetaklovchi muammolar emas, nevrozlar bizni haqiqiy kasalliklardan saqlab turuvchi psixologik muammo hisoblanadi. Bu fikrimga qarama-qarshi yana bitta misol keltirishim mumkin. Agar siz bugungi kunda, ya'ni kardiologichiskiy bolnitsaga boradigan bo'lsangiz yoki onkologichiskiy bolnitsaga boradigan bo'lsangiz yoki o'sha nevrologik отделениеga yoki gastroenterologik отделениеga boradigan bo'lsangiz va u yerda haqiqiy kasalliklardan aziyat chekib, yurak qon tomir kasalliklari, oshqozon va ichak kasalliklari, ya'ni kasalliklar nomini sanab o'tirmayman. Nevrologik kasalliklar, boshqa endokrin kasalliklardan aziyat chekayotgan insonlarni, ya'ni haqiqiy kasallikka ega bo'lgan, hattoki o'sha deylik kasalligi o'ta rivojlanib ketgan insonlarni oldiga borib, ular bilan suhbatlashadigan bo'lsangiz, ular umuman asabiy insonlar emas. Tekshirib ko'ring. Ular umuman asabiy inson emas. Borsangiz, ular spokoyni gaplashadigan, borsangiz, erkaklar balnitsada karta o'ynab o'tirishadi, ayollar o'zaro suhbatlashib o'tirishadi. Siz birorta panicheskiy ataka ko'rmaysiz u yerda. U yerda birorta bir trevoga yoki fobiya ko'rmaysiz. Ular o'z-o'zidan juda ham spokoyni insonlar. Bosiq, kam gap, emotsional, ya'ni o'sha bir tekisda insonlar ko'rinishadi sizga. Lekin ularda haqiqiy kasalliklar bor. Mana qayerda endi adolat berdi? Mana haqiqiy o'sha kasalliklarni kelib chiqish sababi asabdan, hamma kasalliklar asabdan deb baqirishadi. Oq xalatni kiyib, o'zidan aqlli insonni yasab. Lekin mana tadqiqotlar, mana o'tkazilgan korrelyatsiyalar ko'rsatib turibdiki, haqiqatda o'sha ya'ni asabiy insonlar aslini olganda ular kasal bo'lishmas ekan, ular kamroq kasal bo'lishar ekan. Haqiqiy patologik kasalliklarni agar biz nazarda tutayapmiz. To'g'ri bo'lishi mumkin, shamollashlar, immunitetni tushishi, boshqa muammolar bo'lishi mumkin asab bilan bog'liq. Ya'ni haqiqiy o'sha biz og'ir kasalliklar haqida gapiryapmiz. Endi asabiylik bu o'z-o'zidan bir qo'shimcha faktor. Bu yerda ko'proq genetika katta o'rin tutadi. Masalan, agar siz asabiy bo'ladigan bo'lsangiz va genetik qandaydir bir kasallikka sizni ehtimolingiz, ya'ni predisposition deydi, ehtimolingiz yuqori bo'ladigan bo'lsa, albatta sizda o'sha kasallik shakllanadi. Va aslini olganda u kasalligingizga asabiylik sababchi bo'lgani yo'q. Sizda o'sha genetik ehtimolingiz borligi uchun va qo'shimcha juda ko'p faktorlar sabab bo'lib siz shu kasallikka uchraysiz. Va vrachlar sizdan so'raydi, shu kasallikdan oldin nimalar bo'ldi deydi. Siz esingizda qoladigan narsa asabiy edim, ko'p asabiylashardim deysiz. Va vrachlar sizga bu asabdan bo'lgan deyishadi. Aslini olganda esa unday emas. Mana misol, mana YouTube kanalimda bugungi kunda 19 mingta obunachi bor. 19 mingta obunachi bor. Endi 19 mingta obunachini hammasini men bilmayman. Lekin men o'zim ishlaydigan patsientlarimni juda ham yaxshi bilaman. Men 6 yildan beri aynan psixolog, psixoterapevt kasbida faoliyat yuritib kelaman va minglab, bir necha minglab insonlar bilan ishlab kelyapman va ularga yordam berib kelyapman. Hali hech biri aynan mana shu nevrozdan bir qanaqadir og'ir kasal orttirib oldim yoki aynan mana shu og'ir nevrozdan men bir qandaydir deylik pristup, ya'ni kasallik bilan bog'liq pristup bo'ldi menda yoki menda qandaydir kasallik rivojlandi yoki aynan mana shu nevroz bilan bog'liq kasal orttirib men vafot etdim degan insonni ko'rganim yo'q, eshitganim yo'q. Nabarot, ya'ni nevrozdagi insonlar ular o'zini yomon his qiladi, ularni uyqusi buziladi, turli xil simptomlar bezovta qiladi, yopishqoq fikrlar bezovta qiladi, lekin ular tinimsiz tibbiy ko'riklardan o'tavorishadi, tibbiy ko'rik ularni sog'lom ko'rsataveradi. Shuning uchun biz tushunishimiz kerak. Ya'ni bu gap
aslini olganda hech qanday bir tadqiqotlarga asoslangan gap emas. Hamma kasalliklar asabdan deydigan gap juda chiroyli eshitiladi. Haqiqatda agar oq xalat kiygan, ko'ziga achki toqqan inson bu gapni gapirsa, u ishonarli eshitiladi. Lekin mana tadqiqot va men keltirayotgan misollar ko'rsatib turibdiki, aslini olganda unday emas. Va oxirgi yana bir keltiradigan misolim bor. Men o'zimni hayotiy tajribamdan, professional karyeramda to'plagan tajribamdan kelib chiqib, sizlarga bir narsani aniq aytishim mumkin. Men juda ko'p asabiy insonlar bilan ishlayman. Juda ko'p xavotir va qo'rquvga ega bo'lgan insonlar bilan ishlayman. Ularning tibbiy ko'riklari toza chiqadi, lekin ularni asabiyligi, asab tizimi charchashi, xavotir harorati yuqori bo'lishi, ularda fobiya, vahima hujumlari, nevrotik muammolar, depressiv muammolar yil 12 oy kuzatiladi. Va ular mana shu holatda yashab yuraverishadi va ularda mana karyeram davomida hech bir og'ir kasallik shakllangani yoki ularni mana shu asabiyligi bir qandaydir og'ir kasallikka olib kelganligini men guvohi bo'lmadim. Lekin tashqi tomondan bir qarasangiz bosiq, hech asabiylashmaydigan, har zamonda yaxshimisiz siz kulib qo'yib, hammasi yaxshi, shukr deb qo'yadigan insonlar bo'ladi bilsangiz. Ya'ni tabassum qilib, siz bilan juda chiroyli gaplashadi, asabiylashmaydi, juda bosiq va biz ularga havas qilamiz. Qani edi, mana shunday bo'lsam, juda bir aqlli, bosiq inson deb o'ylaymiz. Aynan mana shunday insonlarda dabdurustdan qanaqadir yurak kasalliklari aniqlanadi. Aynan mana shunday insonlarda og'ir xastaliklar, rak, boshqa narsalar aniqlanadi. Bilasizlarmi? Mana o'zlaringiz ham bir e'tibor qaratinglar, qarindoshlar, qo'ni-qo'shni, boshqa insonlarga bir e'tibor qaratsanglar, ko'proq ya'ni og'ir, bosiq insonlarda dabdurustdan qandaydir kasallik aniqlanadi. Va ular o'sha o'zlarida kasallik aniqlashadi. Yoki og'ir, bosiq, tinchgina yurgan, hech ham bir asabiylashmaydigan insonni dabdurustdan bir kunda o'sha infarkt bo'lib vafot etganini eshitib qolishimiz mumkin. Yoki boshqa narsa, yoki rak kasalligidan aziyat chekayotgani, yoki aynan rak kasalligidan vafot etganini eshitishimiz mumkin bo'ladi. Hayron qolamiz. Nimaga u sog'lom odam edi-ku, umuman asabiylashmasdi, juda ham zo'r inson edi deymiz. Aynan mana shunday bosiq, ko'p narsa, ya'ni ko'p ham asabiylashmaydigan, ko'p ham o'sha impulsiv bo'lmagan insonlarda haqiqiy kasalliklar shakllanish ehtimoli yuqoriroq bo'ladi. Men hozir sizlarga tushuntirib beraman nimagaligini. Bosiq insonlar ko'proq ichiga yutadi-da, ko'p narsani. Ko'p narsani ichiga yutadi. Hayotdagi bo'ladigan qanaqadir muammolar ularni qanoatlantirmasa ham, ularni hayoti ularni qanoatlantirmasa ham, ularni o'sha professional, oilaviy, boshqa bir qanaqadir muammolari bo'lsa ham, ular ichiga yutib yuraveradi. Jimgina bilintirmasdan bosiq yuraveradi. Va albatta bu, ya'ni ichiga yutiladigan emotsiyalar, negativ emotsiyalar insonni ichidan, ya'ni yib insonni bir kasallikka olib keladi. Bu insonlardan farqli o'laroq nevrotiklar. Ya'ni nevrozdan aziyat chekayotgan insonlar, ular ertalabdan kechgacha xavotirda, ular qo'rquvda, ular o'zidan kasallik axtarishadi. Ular tinimsiz internet o'rganishadi. Ular gazeta o'qishadi. Ular tibbiy ko'riklardan o'tishadi. Vrachlarni tinch qo'yishmaydi. Ular mana nevrozlar haqidagi ya'ni YouTube'dagi videoroliklarni hammasini ko'radi. Ular izlanishda, ular qo'rquvda, ular asabiylikda. Va aynan o'zidagi bo'ladigan emotsional muammoni shu yo'l bilan, ayni xavotir, qo'rquv, fobiyalar, vahima bilan ular chiqaradi. Ya'ni o'zlaridagi negativ emotsiyalarni ichida to'planib, ularni bir organik kasalliklarga yetaklamasligi uchun ular o'zlari bilmagan holatda mana shunday nevroz orqali, juda xavotir, qo'rquv, fobiyalar, vahima, yopishqoq fikrlar, tinimsiz mana shu asab tizim bilan bog'liq muammolarga yo'naltirishadi mana shu negativ emotsiyalar. Ana shu uchun, ya'ni statistika ko'rsatib turibdiki, nevrozdan aziyat chekayotgan insonlar juda ko'p holatlarda tana tomonlama sog'lom bo'lishadi. Lekin siz sog'lom deydigan insonni shunday olib borib tibbiy ko'rikdan o'tkazadigan bo'lsangiz, unda juda ko'p muammo aniqlanadi. Mana misol qaraylik. Men sizlarga yana bitta oxirgi misolimni keltiraman. 2017-yil, men kuchli nevrozda, qo'rquvda, vahimada yashab yuribman. Mening bitta o'rtog'im bor, unda umuman hech qanday nevroz yo'q, qo'rquv yo'q, vahima yo'q.
Yo'q. Bir qarasangiz, baxtli, sog'lom odamga o'xshab ko'rinadi. Keyin men ko'p vrachlarga borib yurardim, yoqdan bu yoqqa o'sha kardiologlarga borib yurardim. Endi baribir yaqin o'rtog'im bo'lgani uchun u bilardi meni. Keyin bir kun menga aytdi, "Men ham olib borgan o'sha kardiologingga" dedi. Oxirgi 3 kundan beri dedi, "Yuragim sanchayapti nimagadir, shu kechqurun yotsam, shu ko'kragimda og'riq bo'ladi." Olib bordim uni. Olib bordim, doktorga aytdim, "Meni o'rtog'im bir ko'rib qo'ying" dedim. EKG qildi, yuragini tekshirib ko'rdi, boshqa qildi dedi. Oho dedi, ya'ni muammo bor ekan bu insonda, ya'ni haqiqiy, ya'ni patologik muammo shakllanishi mumkin bo'lgan muammo bor ekan. Tezda davolanmasa bo'lmaydi dedi. Qaranglar, ya'ni bosiq, tinch, emotsional, ancha bir tekisda yashaydigan insonda kasallik aniqlanyapti, lekin uchiga chiqqan nevrozda har kun balnitsa yugurib, qo'rquv, vahimada yurgan manda kasallik aniqlanmayapti. Shundan keyin o'rtog'im chiqib ketgandan keyin men so'radim. Ya'ni doktor, bunda birorta muammo bor ekanmi desam, "Ha, albatta, bunda muammo bor ekan. Hozir yurakka qarshi o'sha men lechenie yozib beraman. Lechenie olmasa bu og'ir kasallikka aylanib ketishi mumkin" dedi. Mana sizlarga yana bitta misol. Shuning uchun ko'proq og'ir, bosiq, bir qarashda biz xalas qiladigan insonlar, ular aslini olganda sog'lom insonlar bo'lmaydi. Chunki ular shu negativ emotsiyani ichida to'playdi va uni hamda turli xil nevrotik emotsiyalar orqali sochmaydi, to'kmaydi. Shundan kelib chiqib biz xulosa qilamiz. Haqiqatda asab tizimi bilan bog'liq bo'ladigan muammolarimiz bu yaxshi narsa emas. Ya'ni asab bilan bog'liq bo'ladigan muammolarimiz bizni kasallikka yetaklamas ekan va hattoki bizni kasalliklardan, ya'ni saqlab turar ekan deb hozir orqangilik qilib, ya'ni o'zlaringni erkin qo'yib yubormaydi. Agar asab tizimi bilan bog'liq bo'ladigan muammo bo'ladigan bo'lsa, asabiylik bo'ladigan bo'lsa, bu sizni emotsional muammongiz va o'zingizni emotsional muammongiz bilan psixolog, psixoterapevtlar bilan ishlashingiz kerak bo'ladi. Shu bilan birgalikda, aynan mana shu hamma kasalliklar asabdan va hamma kasalliklarning kelib chiqish sababi asab bilan bog'liq deydigan gaplar, bu haqiqatdan yiroq gaplar. Asabiylik bu bugungi ko'rsatuvimiz boshida aytib o'tganimdek, bu bir faktorlardan biri xolos. Xuddi shunday faktorlardan juda ko'plarini sanab o'tish mumkin. Bu nosog'lom ovqatlanish, bugungi kunda ya'ni ekologiyani yomonligi, bu o'ta me'yoridan ortiq stresslar, hayotni qiyinligi, sifrovoy zavisimiz, ya'ni biz hammamiz hozir gadjetlardan zavisimiz, ya'ni gadjetlarga qaram bo'lganmiz, internetga qaram bo'lganmiz. Bu ortiqcha vazn, bu me'yoridan ortiq o'sha tarkibida shakar bor, ya'ni saxara zaminitsil bor bo'lgan mahsulotlarni iste'mol qilishimiz. Me'yoridan ortiq transjiri deydi, ya'ni o'sha palmovoy masla, margarin, boshqa-boshqa mayonez, boshqa-boshqa, ya'ni bizga salbiy ta'sir o'tkazadigan va bizni kasalliklarga yetaklashi mumkin bo'lgan mahsulotlar. Qaranglar, faktorlar juda ham ko'p va asabiylik shu faktorlardan biri xolos. Va shu uchun, ya'ni kam harakatlikni kiritishimiz mumkin bunga. Va shu uchun biz hamma faktorlar bilan o'sha qo'limizdan kelgancha kurashishimiz kerak. Ortiqcha vazn bo'ladigan bo'lsa, ortiqcha vazndan xalos bo'lishga e'tibor qaratish kerak. Shakar potrebleniyasini kamaytirish kerak. Yog'li, ya'ni mana shu transjiri, margarin, mayonez, bularni kamaytirish kerak. Ekologiya yomon davrda yashayapmiz, tez-tez tog'larga chiqib turishimiz kerak, tez-tez o'sha tabiat qo'yniga chiqib turishimiz kerak. Mana bu stresslarga bardoshli bo'lishni o'rganishimiz kerak. Stresslar aslini olganda hayotda bir stress deydigan narsa mavjud emas. Hayotdagi bo'ladigan vaziyatlar biz uchun stress bo'ladimi yoki yo'qmi, bu bizga bog'liq, bizni munosabatimizga bog'liq. Agar biz salbiy munosabatda bo'ladigan bo'lsak, nevrotik munosabatda bo'ladigan bo'lsak, albatta bu biz uchun stress bo'ladi. Shuning uchun o'zimizni emotsional holatimiz ustida ishlashimiz kerak. Emotsiyalarimizni boshqarish, ya'ni his-tuyg'ularimizni boshqarish va stressga bardoshli bo'lishni o'rganishimiz kerak. Zararli odatlar, ichish, chekish, tamaki iste'mol qilish, boshqa alkogol, bularni hammasini tashlash kerak. Bunda hech qanday yaxshilik yo'q. Bunda faqat zarar bor. Aynan asabiylikdan farqli o'laroq, tamaki, alkogol mahsulotlarini haqiqiy kasallik keltirib chiqarishda ilmiy tadqiqotlar mavjud. Shuning uchun biz tushunishimiz kerak, mana shu omillar, mana shu faktorlarga qarshi biz kurashishimiz kerak, qo'limizdan kelgancha harakat qilishimiz kerak, lekin aynan bizni kasalligimizning sababi asabiylikda deyish bu juda ham noto'g'ri. Va shu bilan birgalikda eng asosiysi bu genetika. Genetika bu bizni ya'ni irsiyatimiz. Bu bizni ota-onamizdan o'tadigan genimiz. Hot genetikamizda bizni qaysidir bir kasalliklarga moyilligimiz bo'ladigan bo'lsa, misol mana ota-onamizda qandli diabet yoki yurak qon tomiri kasalliklari yoki boshqa kasalliklar bo'ladigan bo'lsa, bu genetikaski bizda predrasположenность bor degan.
va ayni mana shu narsalarga ham e'tibor qaratish kerak. Ko'pchilik holatlarda bizning kasalliklarimiz yuqorida sanab o'tilgan faktorlar bilan birgalikda genetik omillarga ham borib taqaladi. Ya'ni genetika bu yerda birinchi o'rinda turadi. Shuning uchun ko'proq osha kasalliklarni sababi kelib chiqish sababi bu baribir genetika degan bo'lardim men. E'tibor uchun katta rahmat. Men o'ylayman bugungi video dasturimiz sizlar uchun juda ham foydali bo'ldi. Ko'pchilikni men o'ylayman bugungi video dasturimiz ancha xotirjam qiladi. Ancha mana shu xavotir va qo'rquvlarni kamayishiga sababchi bo'ladi. Albatta, bugungi video dasturimiz ko'pchilik insonlarga yetib borishi va ko'pchilik xavotir va qo'rquvga ega bo'lgan insonlarga ham aynan mana shu video dasturimizni ulashmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, bugungi videomizga bitta like qo'ysangiz sizdan kifoya. E'tibor uchun katta rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi video dasturlarimizda ko'rishguncha, xayr azizlar.